O'zi Cholifda qizlar qishloqqa kelin bo'lganida. O'g'lim qamalib chiqmaganmi? Hamma joyi chizib tashlabdi-yu. 15 sut o'tirgan bo'lsa kerak-da. Qotil. Ha. Nima qildi yuzingga? Basharam oqib ketdi. Ko'rma, asl yuzi shu bo'ladi xotiningni. Jon, мне скучно. Nimadir o'ynaylik. Ha, kelin, o'ynagingiz kelyaptimi? Yuring, men sizga zo'r o'yin topib beraman. Bu sizlarni slime, to'g'rimi? E, bu molli. Tappiligini aytma. Qo'yur, mazza qilib o'ynayversin. Ha, o'ynavering. Qishga tez edi, hammasini yasab tasha. Qattiq shipiradi, tushundingizmi? Oling. Kelin, bu o'g'lim reshotkalarga olib kelgan kraskani sochingizga ishlatib yubordingizmi? Нарашка boyjon, ularga не беспокойте. O'g'lim, o'zi buni tabiiy joyi bormi, o'zi yo'qmi? Ha, bor ekan. Kim bor? Свет dan keluvdim. Привет. Ajinami, jimmi bu? Nima qo'rqib ketgan ekan? Bilmasam. Kelin, ertaga mabodo yotib qolsam, mana buni oling, больница ga kiyib olasiz. Balenciaga bu 800 dollar turadi. Men ko'rdim internetda. Rahmat, oyijon. Tualetda бумага yo'q ekanmi? Uchta kesak bor, ko'rdingmi? O'shani oyim tushuntirib beradilar. Endi kelin, internetdan ko'rib olarsiz. Oyim ham molni qashlaydigan sinib qolibdi. Voy, hech narsa qilmaydi o'g'lim. Mana xotining tirnog'i bor, как раз. Ay, tirnog'im. A, sindirib qo'ymang, kelin, hali bu tirnoq bilan sabzi ham kavlaymiz.